Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va kanalimiz mehmonlari. Agarda kanalimizda yangi bo'lsanglar, obuna bo'lishni unutmanglar. Agarda videomiz yoqsa, like bosishni unutmanglar, hurmatli obunachilar. Bugun ketayotgan скидка lar, детский мир dagi скидка larni ko'rsatmoqchiman. Mana bu badlonlar 200 rubldan скидка ga tushibdi. Sariqlari, bunday ko'ylaklar esa 800. Agar kartalaringiz bo'lsa, yanada arzonroq. Mana bu kombinezonlarni ko'rsatmoqchiman, jinsi kombinezonlarni. Hamma narsasi bir xil bo'lgani bilan ko'pincha narxlari har xil turadi. Narxlariga qaranglar, masalan, mana bu 1700, mana bu kombinezon 92 размер. Xuddi shu kombinezon mana 92 размер 800. Kartalarimiz yana ham arzonroq, 563 ketadi. Aytmoqchi bo'lganim, bitta narxini ko'rib birdan ketib qolmanglar, oralarini oqtarsanglar скидка da turgan narsalar bo'ladi. Mana xo'sh, bu yerda ham ko'ylaklar 800dan. Mana bu futbolkachalar, yengi uzun yupqa futbolkachalar 200dan. Hozir mana bular hammasi 200, 500 bular. Mana bular 500. Bular 400 o'sha narx. 2700 materialiga, sifatiga gap yo'q. 700 dan kurtkalar, zimniy kurtkalar. Mana kurtkalar hozir qishda narsalarni olsanglar juda zo'r скидка lar ketyapti. Mana 200 dan futbolkalar. Bular 500 dan. Blazerlar 2-3 ga oldim, shular ham 200 dan edi, скидка da edi. Mana bular 400 so'mga tushibdi. Qalinroq, уже bular uncha olinmaydi. Mana o'sha 200 lik bryukasi 250 edi. 300 dan, mana 300 so'mdan qizchalarga bryukalar. Так, размери bular 5, 6, 7 yoshli qizchalarga. Mana hammasi 300 dan. 400 dan koftochkalar. Bu ko'ylaklar qimmatroq. Mana bu 250 dan koftochkalar. Bular ham 300 dan koftochkalar. 6, 7, 7 yoshdan 12 yoshgacha bo'lgan qizchalarga. 700 dan. Mana bu yerda yana ham arzon. Mana qishlik водолазкаchalar juda ham materiali zo'r. 600 dan 1400 lira скидка turibdi, 50%. Bulari 500 dan ekan. Mana bular ham 500 dan. Jinsi, rozli jinsi 600. 50% скидка da. Mana 600 dan. Mana kombinezonda katta-katta qizlar uchun 900dan. Kurtkalar вообще скидка da. Mana kattalarga burikon даже. Futbolkalar bor 99 rubldan mana. Oq bluzkalari. Mana kattalarga bo'layotgan 500 dan bemalol kattalarga bo'ladi. Tunika. Hamma razmerlari bor. Mana jemperlar 600 dan. 600. Bular 600 dan, 500 dan tunikalar. Har xil koftalar. Mana judayam chiroyli dvoykalar. Ariqroq nimalarga ham bo'ladi qizlarga. 1300 dan mana bular kattalarga bo'ladi 600 dan. Mana bular 800 dan. 1300 dan mana bular. 1700 dan kattalarga bo'ladi. Ko'p, juda ko'p skid. Mana bular 500 dan hammasi skidkada bemalol kattalarga bo'ladi. Mana shu отделga kiysanglar 70% qilib yozib qo'yibdi. Sportivniy futbolkalar 700 dan. Mana katta o'g'il bolalarga bo'ladigan futbolkalar ikkitaligi 500 dan. Ikkitali. O'yinchoq отделida hammasida yozib qo'yibdi. На второй товар 40% deb qo'yibdi. Kassada borganlaringiz aytasizlar, hammasida yozib qo'yibdi. Qo'g'irchoqlarga 15% Zabava promokodi bilan 15% skidka. Mana hammasi. Bugungi videom yoqqan bo'lsa, like bosinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hurmatli obunachilar, o'rtoqlar. Ko'p ola olmadim, vaqtimiz yo'q chunki farzandlarim bilan chiqqanman, ular qo'ymaydi. Mana bu go'zalliklarni ko'rib hamma bolajonlar yopishadi, bilasizlar, bunaqa narsalarga. Judayam qishki kiyimlarga skidkalar, yozliklarni ham skidkalilar bor, faqat aralarini ko'rib qaranglar. Hammasida narx bir xil bo'lmaydi. Skidkada bo'lgan bitta ikkita tushib qoladi aralarida. Hammasi tablichka yozilgan. Mana buni ham ko'rsatib o'taydim birdan. Bular 2000 dan ziyod edi. 2300 ekan. Mana 700 so'mga bo'lib qolgan har xil razmer bu. 74 gacha razmerlar bu. Qishga chaqaloqlaringiz bo'lsa olib qo'ysanglar, juda ham zo'r narxi. Hozir bodiychalar ham, молочный цветlari ham har xil razmerlari bor. Mishkacha bo'lib, kapishonkalarni kiysa mishkachadek turadi. Mana bunaqalari ham bor. Sog' bo'linglar, hurmatli obunachilar, salomat bo'linglar. Like bosib, podpisatsiya qilishni unutmanglar.